Bizning ovozimizni qo'shtirnoq ichida yoqtirib, shirin so'zlar yozadigan ayrim muxlislarimizga iltimos. Kimnidir mehnatini qadrlashni o'rganing. Zero kimdir, kimlar uchundir mehnat qilayotir. Assalomu alaykum. Shimoliy Koreya haqida dunyo ommaviy axborot vositalari xodimlari bir qancha fikrlar bildirishadi. Bulardan eng olam shumuli va ko'p tilga olinadigani bu Shimoliy Koreya armiyasidir. Turfaolam bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga Shimoliy Koreya armiyasi haqidagi eng qiziqarli ma'lumotlarini havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. Tarixdan ma'lumki, 1950-yildan boshlab Shimoliy va Janubiy Koreya o'rtasida urush boshlanadi. Bu davrda sobiq Sovet Ittifoqi Shimoliy Koreyani, Birlashgan Millatlar Tashkiloti esa Janubiy Koreyani tomonida turib, bir-biriga ko'mak beradi. Sobiq Sovet Ittifoqining ko'magi yordamida Kim Ir Sen Shimoliy Koreyaning rahbari etib tayinlanadi. Uning o'limidan keyin esa Kim Chen Ir 1994-yilda hukumat boshlig'i lavozimiga ega bo'ldi. Aniqrog'i taxtga o'tirdi. Kim Chen Irning vafotidan keyin esa, ya'ni 2011-yil, sobiq diktatorning o'g'li Kim Chen In davlat tepasiga keladi. Hozirgi Shimoliy Koreyaning rahbari dunyo bo'yicha kuchliligi bo'yicha 4-chi o'rinda turadigan armiyaga boshchilik qiladi. Garchi uning o'zi harbiy xizmatda bo'lmagan bo'lsa ham, ha, to'g'ri bu kulguli. Shimoliy Koreya armiyasi bugungi kunda Koreya xalq armiyasi nomi bilan yuritiladi. 2014-yilgi ma'lumotga ko'ra, Shimoliy Koreya armiyasi tarkibida 1 million 200 mingta askar mavjud va yana 7 million 700 mingta askarning zaxirada ekanligini ham ayni damda aytib o'tish joiz bizningcha. Shimoliy Koreyada harbiy xizmat dunyo mamlakatlarining barchasidan ko'ra farq qiladi. Endi fakt. Shimoliy Koreyada erkaklar maktabni tugatgan yili harbiy xizmatga shaylanadi va ular e'tibor bering, 10 yil xizmat qilishadi. Ayollar esa 7 yil. To'g'ri, bu gapimiz kimlargadir faqat tasavvur bo'lib tuyulishi mumkin, ammo bu fakt, tushuning. 2015-yildan boshlab Shimoliy Koreyada barcha ayollar uchun harbiy xizmat majburiy deya e'lon qilingan va bu qonun bilan mustahkamlangan. Shimoliy Koreya armiyasi ham yadro qurolining sinovlaridan mustasno emas. Misol uchun bu mamlakatda yadro quroli sinovlari 2006-yilda, 2009-yilda va yana 2013-yilda amalga oshirilgan va bu sinovlar muvaffaqiyatli yakun topgan. Endi siz uchun eng kulgulisini aytamiz. Shimoliy Koreyada faqat hukumat rahbarlari va harbiylargina xususiy avtomobil sotib olish va unga egalik qilish huquqiga egadir. Biroq eng achinarlisi hali oldinda. Shimoliy Koreya armiyasi tarkibidagi askarlar oziq-ovqat yetishmovchiligi va og'ir jismoniy tayyorgarlikdan eng ko'p aziyat chekadigan harbiy xizmatchilar sanalishadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng yaxshi va yangi ma'lumotlar oldinda. Ha, aytgancha like bosishni unutmang.